Boshlandi, yozyapti. Landi, landi, dostlar, rasprodaja 13ta viloyatga boshlandi jigarlar. Bugun xudo xolasi hammalarga assalomu alaykum deb Toshkentdamiz dostlar, bazasidamiz. Bunaqa bazani ancha munchasi ko'rsatmagan dostlar, faqat Mahmudjon sizlar uchun qarsillatib bazani ham bazasidan. O'zbekiston bo'yicha eng arzon dostlar, konditsioner dostlar. Akalar xaladinlik. Undan tashqari jigarlar mikrovalnovka deb qarsillatib bosaveraman, liboydan bor. Xo'p, hozir ko'rib turgan ushbu tovarlar 12 ta viloyatga oldindan 1 so'm pulsiz dostlar. 1 kapeyka, 1 chaqa ham, qurtopgan pul olmasida dostlar, uylarga, eshiklari tagiga zakaz sizlar olib borib o'rnatibsizlar. Sizlar dostlar mana o'tirgan joyda telefon olasizlarda. Otam aka, nima bo'ldi bizni shaka olib kelyapsizmi deysizlar? Bu tomoni Qashqadaryo, Buxoro dostlar, Qoraqalpog'iston oyog'ingiz tagigacha biz mahsulotlarimizni yetkazib beramiz. Shuning uchun nomerlarni qoldiraman do'stlar, albatta murojaat qilinglar. Gap isboti bilan har doimdek bazasidan ko'rsataman dedimmi? Ko'rsatdim. Zamon rivojlanyapti. Bunaqa imkoniyat ancha muncha joyda bo'lmaydi do'stlar. Faqat O'zbekistonda bor, yangi O'zbekistonda yangi imkoniyatlar. Bunaqa imkoniyatdan foydalanib qo'yinglar. Mana do'stlar, ota-bobolarimiz yoki oddiy o'zimizni dadalarimiz, onalarimizdan bitta so'ringlar. Oldin shunaqa imkoniyat bo'lganmi? O'tirgan joyingizda biror narsani zakaz qilib oldin 1 so'm pul bermasdan olib kelganmisiz? Yo'q do'stlar, unaqasi bo'lmagan. Faqat bizda bo'lyapti. Xudoga shukr, shunaqa imkoniyatdan foydalanib qolish kerak do'stlar. Xo'p, Xotamboy aka qayerdasiz? Ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlarga tayyorgarlik jigarlar, avtomat, gaz plita, morozilnik, konditsioner, kolonnali, stendga o'rnatiladigan hamda do'stlar, mana bunaqangi xaladinlar dahshati. Ya, aka, mashaqdami deysiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Siz o'zingiz. Xo'p. Mana shu yerga taqib qo'y. Ya, assalomu alaykum yana bir bor Mahmudjon kanal a'zolari, hammalarga yaxshimisizlar? Sog'ingizlar. Yaxshi keldinglarmi? Qalaysizlar? Akamni taniganlar, kommentariyaga albatta fikrni yozinglar. Xudo xolasa bugun ham do'stlar sizlar uchun shuncha tayyorgarlik, hammasini bitta-bitta qo'ldan kelgancha ochib, pulini yetkazib berish, qanaqa xizmatlarini Daha bir yılda neş bölgeçe, tok işlerçigeçe imkan kadar anıqlı kirkettiğimiz, ha ki? Ha, da, da. Doğru olası. Doğru olası. Her doyumda aldığından bir son pul ama yapsa ki? Yok, yok. Benim olal, nima bo'lsa kerak bo'lsa aytasizlar, mahsulot kelishgandan keyin mahsulot yuboramiz. Yuborgandan keyin bemalol yuzga borib, misol xaladelik bo'lsa 6 soat, 8 soat, 10 soatgacha turish kerak. Bemalol qo'yib, tekshirib, ko'rib, keyin to'lov qilasizlar. Xohlasanglar kartadan, xohlasanglar naqd pulda. Akalarim 12ta viloyatdan qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar, qishloqdami, shahardami, tog'da yashaysizmi, bog'da yashaysizmi, muammosi yo'q, olib borib o'rnatib, keyin pulini olamiz. Oldindan 1 so'm pul berilmaydi. Mana sizlarga zo'r imkoniyat. Aka, bo'lmasa vaqt cho'zmaylik. Obunachilarga qaysi birdan boshlaymiz? Kelaveringlar bo'lmasa. Beravering. Xo'p, jigarlar, xudo xolasa kelaveramiz. Yangi modellarimiz keldi. Mana misol mana shular ham matovi mana rangi qarang, obichni, valna. Hop, tut teshikli. Bir boshdan boshlaylik bo'lmasam bu yo'q. Aha, mana do'stlar. Mana mashhala deyligi. Telefon qilasizlar. Mana, ko'ringlar, avangard marazinkasi bu yerda. Hop, hop. Ko'rsanglar bo'ladi. Aha. Bemalol 750 dollar xaladelik qismini ko'rsanglar bo'ladi. Sovusaga to'k o'chib qolsa bemalol o'zini haroratini ushlab turadi metal tech. Gap yo'q aka. Nula o'z zonasi ham katta. Aha. 2 teshikli. Qanotli mana sensor yuklavlini Avangard firmasiniki 750 dollar. 750 dollar do'stlar. 100 ga yetib borishi, tekshirib olib, keyin to'lov qilish narxi hammasini. Dastavkasi ichida, dastavkasi besplatni, shu bilan aytaman. Aha, aha. Keyingisi mana ko'rsangiz bo'ladi. 900 dollar 2 qanotli eshik. Juda katta narsa bu mana. Juda katta. Bu qismi varazinli qismi. Aha. Metal tech mana, nofroz. Nofroz do'stlar. Vazdushni. Vazdushni. 900 dollar ko'rsanglar bo'ladi, juda katta. 313 kilovatt yillik xarajati. Aha. 347 xaladelik, 185 marazinli qismi. Ovozi juda 5 shumli. Keyingisi mana buni ko'rsating. To'k yillik xarajati 312 kilovatt. 150 ming so'mlik to'kiydi. Bir yilda, yil 364 kun yoniq tursa. Gap yo'q. 300 salkam 50 litr xaladelik qismi, 156 litr marazinli qismi. Mana ko'rsanglar bo'ladi, bu to'rt qanotli. No frost rejimida, vazdushi mana nulovoy zonasini 3 ta.
3'te. Polkası 1, 2, 3. Bu marazinin kısmı. Ana, marazinin kısmı. Yiyin olalım, kürsüyle burada. Açmadı baba. Upakovkalarda hem dostlar, moşini hıp koyan, kurgan bu sizler. Şimdi mükemmel yetib boradı da. Aha, aha. Mükemmel yetib boradı klientlerine. 1000 dolar bu. 12 milyon 500 bin lira oranız. 12 milyon 500 bin lira. Görsünüz buladı. Inventormatur, multiklinik. Aha. Hemen yokunu görsünüz buladı. Görüp durup size. Ve onu da hazır günde cüdeyen maşı renk. Akiler trendi böyle yaptı. Hı hı. Bu kadar kıyım da ki? Bu kaysınız. Maşı da bana kullerli. Ha ha. Kullerli. İçlerini açık görseyen buladı. Metal teç. Kavuz getirsiniz buladı. Aha. Bana dostlar. Nolavoy kısmı 2'de. 1, 2, 3'de pulukası var. Marazinliği bana bu. Kortmadan. Bana dostlar. Kortmadan bana. Müslümanlıktan çıkarı vardı. Bora kısmı da. Marazinliği değil mi olur? Hemen arsa özü sosa buladı. Bana eşiği kısımları. Bana görseler buladı. Kullerine su koyadı. Bacıoğlu. Bu yan no frost rejimi de işledi bu. 850 dolar. 850 dolar. Bana 344 litre haladeli kısmı, 150 litre marazinli kısmı. Balandlığı hem bir 2 metre şekilde gel ki. Da, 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 da. Bana gele. Şuna kı. Abdurrahim, gelin. Yonu da dostlarım, bana Hisense. Hı hı. Körüp durganlarda, bu hem 2 metre matur. Bu hem de legendarlı bana Hisense, bu hem de 1350 dolar, bana körsüz buladı. Metal teç, vakumlu zonası var, bunu bana sok. Halbuki bana şimdi hava yok koyattı, vakum değil, vakum bile bana. Bunda yani pısıtta etedi özü. Bunda kısa vakum ne zona. Bunun geldiği herkese narsada salafanga salıp, bunda havasını çıkardı, vakum koyadı. Hüp şuna koyduğum, salafanga salıp, şunun için vakum özü. Vakum ne zonası var. Gel bir bakın. Nola boy kısmı, 1, 2, 3. Cüde katta narsa bu. Ya bu bana marazinli kısmı. Hoklasız bu yoğunu marazinli kılas, hoklasız bu yoğunu. Haladelli gen bol uğradı, marazinli gen bol uğradı. Çünkü kaptalı kısa haladelli kereği, haladelli marazinli kereği, marazinli kolatı işletil uğradı. Çınarlı. Kürsiz buladı, sensör bile boş karıladı. Aha. Hemasını bunun bloku var. Misal için kolu teyip getip olsa gradüsü özgürlük etmesi için özü bloku buladı. Aha. Bir de gradüsü de marazinliydi. Misal minus 7'ye koysa, bunusunu 10'ye koysa, haladelli de plus 4'ye koysa, şu basıp koysa, şu temperaturan makkamızı pan hatırasıda şu camla koyattı esta kalardı. Yani özgertirme akşosu özgertirme uğradı. Demek akşama kolu teyip getip olsa hem gradüsü özgertirme gitmedi. Hemen şu funksiyaya bor. Hemen sensörlü. Hemen sensörlü. Abdurrahim şimdi bir ağın şüntürü bir adı. Hani Abdurrahim toy. Bu avanga filmimizi. Mikrofonu verin ya ki. Gelin at. Şimdi çalabilir miyim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sekiz. 6 sekiz. Hop, avantgard firmamızı ki, hala dediğim, side by side. Inverter motoru buladı. Pastokuyam, toktem tecrübe verildi bu. Bana 325 kilovat yılı geri asfot kaladı bu. Hop. 364 litre hala zeynli kısmı, 148 litre mara zeynli kısmı. 39 disipal davuşu. Cüdayan pas işledi. İçlerini görüşürüz mümkün. Bana bir yolları funi, metal içiski buladı. 3 de bak, nulü ve zonası bu. 2 de polkası bu, okası bana temir. No frost. Ne yapıyorsun? Polkası ona. Marazinli kısmı geliyordu yanımızda. Marazinli kısmı hem iki tomon açıladı. Bana böyle hoşumca tartmaları var. Bir de statlı kuşlandı. Aha. Bunu pulu kança da yapmış? Bunu pulu 1000 dolar. Dostlar 1000 dolar. Bir an aytilgandek oldindan bir son pul to'lamaydikalarim. Yetib borgandan keyingina pulini berasizlar. 100% garanti xudo xolasa. Ha kim? Ha, doğru. Hop, keyingisi. Avangard firmamizki bu. Kullerli variante bu. Bir yerden soğuk su içiyor aslında. 291 litre hava zeynli, bir yerden 145 litre mara zeynli bu. 365 kW ile geri asıl. Bana. Bana hakeler. Bir yerden mara zeynli bu, bir yerden hava zeynli bu. İki kanatlı eşliğimiz. Bana bir yerden su kuyasla. Kullerli. Şuna halde. Bana. Hakeler basa bas bir yerden, bir mi ol telefon kılır. 700 dolar kıveramız bunu ya. 700 dolar kıveramız. Dastafkası içi de. Dastafkası içi de. Aman gel. Bu Hisense buladı bu. Enege Hisense buladı bu. Ekonomik ne var yani? 298 kW yıllık gaz sot. 291 litre buladı. Halazinli kısmı. Bu yan bu metal çizgi.
açılışları yüzde yan kullan. Ne yapıyor? Bana marazinliler hem keyin qilishlan ya. Bana aytaman. Meyveliga mos qilib olaman desa, endi sayn son bo'ladi. Qaysiz? 2 metr bo'yi. 292 kilovat yiliga rasot. 238 litr xalazinniki. 86 ml marazinni. Bu yoqlari mana tablolari. No frost bu ham. 2 ta 0 oy zonasi bo'ladi. 3 ta polka. LED chiroqlari bor. Mana kelar. Qarang, bularga garantiya xizmat haqida ma'lumot berib o'tib ketgan ora-orada. 3 yil ofitsialni garantiya berilgan. Hop, bepul servis xizmat. Bepul servis. Hamma joyda bor servislar. Servisimiz 12 ta viloyatda bor. Bor, 12 ta viloyatda. 12 ta viloyatda do'stlar servislari bor. Bu yangi xalazinniklarimiz. Bular narx hali chiqmagan, endi chiqadi bular. Bular ham. Tepasi xalazinnigimiz, bunisi no frost ishlaydi, tepasi marazinnik bo'ladi. Aha. Mana, bu yoqlarda ham polkasi bor, ko'pchilikda bo'lmaydi. Mana aka. Mana bu yoq, juda ham keng. Bunun narxi hali aniq emas. Yo, aniq emas. 85 bo'ladi eniga bular. 85 bo'layotgan do'stlar, eniga gap yo. Juda ham sifatli. Bu ham yangi kelgan xalazinnigimiz. 2 metrli bo'yi. Qaysiz? Bu ham Xitoydan kelganmaki? Bular hammasi chetdan kelgan. Hammasi Xitoydan chetdan. Bular ham 3 yil garantiyasi bor. Aha. Bor, bular ham metallistik bo'ladi. Polkalar soni 3 ta, 2 ta 0 oy zona, pasi marazinni. Juda ham sifatli bular. Gap yo. Kingston Avangard firmamız. Kolonnali oyna sinmedi odudorlarga. Bu yo'l mat bitga zonalarimiz bor. Aha. 3 ta polka, 2 ta 0 oy zona. Bu yo'llar mana marazinliklari ko'rishingiz mumkin bemalol. Ko'rib bahosini berasizlar. Keyin yana ko'pchilik beradigan savol. Pulini aytaveringlar. 630 dollar bu. 630 dollar do'stlar uylarga yetib borishi o'rnashi. 1 so'm pulsiz oldinda. Svet o'chgandan keyin ham qanchadir muddat o'zini harorat haqida ushlab turish haqida ham ma'lumot bersiz. Bir sutkada? Bir sutka ushlab turaveradi. 24 soat bo'ladi. Bir sutka do'stlar 24 soat svetlar yongancha muzlatib turaveradi. Inverter motor. Motorlar inverter. Bular ham yangi kelgan xalazinniklarimiz. Aha. Bular abish defrost modellar, krovli ishlaydi bular. Hop. Bular narxi ham chiqadi. Bu yoqdan Avangard firmamiz tabloli varianti, shuni tabloliga. Aha, aha. 261 kilovat yiliga rasot, 219 litr xalazinnik qismi. Bu ham inverter motor. Hop. Bu no frost bu. No frost. Ya'ni vazduchniy oxlajina. Bu yoq napitka zonamiz. Polkalar raskaldushga bo'ladi, taklanadi. 3 ta bo'ladi polkasi. Hop, mana bu yoqda marazinning. Bu ham no frost. Ne yapıyor? 600 dolar qilib beramiz buni. 600 dolar do'stlar qilib beramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Kulerli varianti do'stlar. Kulerli varianti. Avangard 273 kilovat yiliga rasot, 235 litr xalazinni, 90 litr marazinniki. Kulerli varianti bu ham. Defrost bo'ladi bu qirovli. Mana bu yoq orqasi muzlaydi, bu yoqdan suv chiqib ketadi. Gap yo. Murojaat qilasizlar do'stlar, mana bu yerda garantiyali talonlar ham yo'q. Uch yil hammasi. Turibdi akalarim. 510 dollar bu. 510 dollar. Aytilgan narxdan endi o'zimizlarga arzonroq qilib tushib berasiz. Xalqqa. Tushib beramiz, kelishtirib. Gap yo'q. Keyingi xalazinimiz bu ham Avangard, juda ham sifatli chiqqan. 235 litr xalazinni, 90 litr marazinniki. 273 kilovat yiliga rasot. Mana akalar. Mana bu yerda lampochkalar ham bor. Yani polka sona juda ham keng chiqqan, sifati zo'r bular ham. 510 dollar bular. 510 dollar do'stlarim. Murojaat qilaveradi. 500 dollar ekan, narigisi 500. 500 dollar. Bu 5 kullerlidir. Aha. Bu narigimizni kichkinasi bu. Hop. Kullerlidir. Mana. Sifati ham zo'r buni. Ko'ringlarchi bitta holatini. 430 dollar qilib beramiz. 430 dollar akalar qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar. Yo'q. Narigi xalazinimiz 420. Mening o'g'lim. Aha. Bemalol sifatdan magazindan sifatga shu bola bemalol tekshirib beraveradi. Muammo yo'q. Gapi. O'ylamanglar haligi efirdan o'zi tanishtirib bermadi deb hali ko'nglingizga kelmasin. Telefon kelib qoldi. Aha, aha. Zarur telefon ekan, shunga mijoz bu ham. Mijozlar deganda vaqtida imkon darajasida harakat qilamiz olgani. Gapi. Buni tushuntirdingizmi, Abdurahmonjon? Ha, bu oxirgi xalazinimiz 420 dollar bo'ladi narxi, Avangardchi. Rangi seri bo'ladi, ot seri, defrost model, qirovli varianti. Bu yoqdan suv erib tushadi pastga. Qirovli versiyasi. Mana do'stlar. 420 dollar narxi. Endi konditsioner so'rayapti juda ko'pchilik.
Kondisyoner so'rayapti. Kondisyonerda nima? 24 tali stend, mana kolonnali, stoyashi. Aha, aha. 200-220 ga ishlaydi. Hop. Bu 950 dollar. 220 ga ishlaydi bu. Bu 24 tali. Necha kvadrat joyi istoradi mana shu aka? Mana shu 75 kvadrat istadi. 75 kvadrat istadi. 100 kvadrat sovutadi. 100 kvadrat. Istish qiyin sistemada, a sovutish sovutish osonroq sistema. Aha. Keyin issiq issiq yengil ular tepada yuradi, sovuq og'ir ular pastda yuradi. Ha. Shu narsalarda. Keyin mana bu konditsionerimiz, konditsioner 12 tali, 18 tali, 24 taliga bor. Xo'p. Avangard firmaniki, mana ko'rsanglar bo'ladi. Ikkita tentli bular. Agregatida ham bo'ladi tent. I dapanning tili mana fend ichida ham tent bo'ladi. Setishni tenti bo'ladi. Bu mukammal aytgan kvadratni isita oladi. Isita oladi bu. Bunga garantiya beramiz. Hamma tomonlama garantiya beramiz. Juda 5 shumni ishlaydi bu. Aha. 5 shumni, juda 5 shumni ishlaydi bu. Juda bu aytgan misol 12 tali qanaqa konditsioner olmoqchi bo'lsanglar 12 degan bo'lsa 12 ni 3 ga ko'paytirasiz. 12 ni 3 ga ko'paytirasiz. 36 kvadrat. 18 li olaman deganlarda ham 3 ga ko'paytirasiz. Razmer shu. 18 3 ga ko'paytirasiz, 24 3 ga ko'paytirasiz, 9 bo'lsa 3 ga ko'paytirsangiz 7, 27 kvadrat sovutadi, isitadi degani. Aytganimdek, sovutish sistemasi osonroq, isitish sistemasi qiyinroq. Shuning uchun olayotganda e'tibor beringlar. Ozgina plusi bilan olinglar. Qanaqa konditsioner olsanglar ham plusi bilan. Misol 20 kvadrat bo'lsa, 27 kvadratli oling. Aha. 3-4 kvadrat ko'pini olaverasizlar. Endi maslahatimda bu. Shu sotgandan keyin mana marazinilarimiz bor. Mana ko'rsanglar bo'ladi marazinilarimizni. Bular qanaqa narx aka? Bular mana marazinligimiz 250 litrli. Xo'p. Ikkita setka korzinkasi bor. Yuqorisida oynasi bor. Mana u yoq, bu yoqqa bo'ladigan. Juda ko'pchilik hozir magazin emas, xonadoniga olyapti. Juda ko'p narsani muzlatib qo'yyapti. Marazinligimiz ham 4 xili bor. Bu tomonlarda ham bor, hozir ko'rsatamiz. Aha. Bu tomonlarni ham ko'rsatamiz. Buni narxi 300 dollar. Gazlarimiz ham ikkitasini ochdik xolos. Gazlarimiz bor. Uzr, yomg'ir yog'yapti, bizda yaxshi skvatimiz yopiq. Mana ko'rsanglar bo'ladi gazlarimiz. Abdurahim, gazlar tushuntirib berasizmi? Mana akalarim, telefon qilaverasizlar. Gazlar. Gazlarimiz 3 kvartlik bu. Bittasi elektrichka, 3tasi gaz bo'ladi. Mana bu yoq katta ko'zi, oyna qismi bor. Hop. Bu yoqlar sikkalari baquvvat bo'ladi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Hop, endi duxovka qismini egaladigan bo'lsak, bu yoqda hammasi spichkasi bor mana bu yoqda. Zajgalkasi bor o'zi bilan. Oynalari 2 qavat bo'ladi, Avangard firmasiniki. 2 ta list chiqadi, 4-burchak listimiz. Mana tepasi elektrichka, pasti gaz bo'ladi. Bu 60 talikimiz. 60 talik. Keyingi gaz plitamiz rangi qora, 3ga 1 model. Bitta elektrichka, 3 ta gaz. Oyna qismi bor. Bunda kelgan bunda zajgalkasi bor, keyin bunda grill pishirsa bo'ladi, mana bu yoqda shixlari chiqadi. Grill uchun. Grill pishiradi, mana bu yoqda grill aylantiradigan joyi bor. 2 ta list bo'ladi bunda ham. Tepasi elektrichka, pasti gaz bo'ladi. 2 qavat oyna. Necha pul bu? Bularimiz 245 dollar. 245 dollar. Bularimiz 230 dollar. 230 dollar bu nasıl jigarlar? Rangi qora bo'ladi. Sifatlari. Rangi har xilidan bormi? Katalog bemalol tashib beraverasiz. Seri qora bo'ladi, oq bo'ladi. Seri qora, oq ranglari bor do'stlarim. Murojaat qilasizlar, buni ham bemalol uylarga 1 so'm pulsiz oldindan yetkazib o'rnatib berak, kelgan pulini sanaysizlar. Ana endi avtomatlar. Avtomat 16 programmada ishlaydi. Haysons firmaniki. Bu gelga ham suvdagi ham ishlaveradi. Par rejimlari bor, 2 xil rejimi par, 6 kilolik varianti. Hop. Rangi oq serisi bor, narxi 300 dollar bularga. Narxi 300 dollar. Motori bo'ladi. Barabanlari mana almazli baraban. Barabanlari do'stlar almazli. Almazni baraban qilaman. Ichida shlanga kuluchlar hamma yo'q chiqadi. O'zi ham bemalol ustunlikka olsa bo'ladi. Gap yo'q. 7 kilolik variantimiz. Shuni kattasi bo'ladi. Aha. 16 xil programma, o'sha par bilan hamma yo'q bilan yuvadi inverter. Narxi 330 dollar bular. Narxi 330 dollar bo'lsa. 8 kiloligimiz. Bu ham shu inverter bo'ladi, par rejimi bor. Qaysiz almazli baraban, eng full versiyasi navoroti 350 dollar. 350
350 dolar. Ha, seri, rangi. Narxlarini bir kelishtirib beramiz. Hammasi 3 yil garantiya berilgan. 10 kiloligi ham bormishlardaki? 10 kiloliklari bu firmadan emas, boshqa firmalarimiz bor. 10 kiloli bor. 10 kiloli ham bor do'stlar, kattalar. 10 kiloli. 10 kiloliklar 400 dollardan narxlari boshlanar ekan. Murojaat qilasiz. Marazenliklarimiz bu yo'q. Anaklar, yana bitta marazenliklarimiz. Kichkina versiyasi 194 litr va 200 litr bo'ladi. Ikkita setkasi chiqadi ichidan. Aha, aha. Ko'p marazenliklarda bu oyna yo'q bo'ladi. Bu marojna marazenni deyiladi. Aha. Bunda oyna bor. Sovuq chiqarib olmaydi. Ham ichlari falga bo'ladi, temir bo'ladi. Ancha ushlab turadi. Mana bu yerda lampochkalari ham bor. Necha litringiz buni? Bu 200 litr, 194 litr bu. 194 litr do'stlar. Negrovka qilinadi. Nariga sherigi rangi boshqacha bo'lasa, bir xilmi atak? Ha, bir xil. Atak bir xil do'stlar, faqat rangida farqi bor ekan xolos. Gap yo'q ekan. Xo'p, mikrovalnovkalar do'stlar, ketyapti mana, ko'rayotgan bo'lsangiz, tepada plisoslar. Avangard tikib ham sifatimiz. Bular narxi qanaqa aka? Bular shu 23 litr bo'ladi bular. Aha. 90 dollar qilib beramiz. Eng full navorotı bu. Mana do'stlar, eng full navorot. 60 dollargacha bor. Eng kichinasi 20 litr bo'ladi. Gap yo'q. Plisoslar nima deyapti? Plisoslar. Plisoslar mana maydasidan tortib kattasigacha bor. 2200 wattlik bo'ladi. Avangard firmasi bular. Tortish juda ham mushni. 3 yil bularga ham garantiya berilgan. Mikrovalnovkaga ham, marazinkaga ham garantiyalari bor. Ha, Melki bitovoy texnikiga ham, Shirokiga ham hammasiga 3 yildan garantiya berilgan. Garantiya garantiya. Servisi bepul. Servisi bepul. Mana kattaroqdan so'raganlarga do'stlar. Kattaroq yangi keldi bular. Aha. Avangard 3 ta setka chiqadi ichidan. Oho. Ichida pul falga bo'ladi. Gap yo'q. Bu necha litrli? Bu 370 litr. 370 litrlik ekan do'stlarim. Gap yo'q. Bu narxlar endi chiqadi. Narxlar endi chiqadi. Bunisi xaladinlik. Xaladinlik bunisi mana Avangardniki, bu ham zo'r sifatlari. Defros modeli, qirovli variant. Aha. Mana marazinning qismlari. Marazinning qismlari ham do'stlar. Mustahkam qilingan oynalari. Oddiy plastmassa oynalar. Puli qancha buni aka? 210 dollar bu. 210 dollar. Bu ham do'stlar oldindan to'lovsiz yetkazib bergandan keyin pulini sanaysizlar. Bu kattaroq. Aha. 270 dollar bu narx. 270 dollar. Seri. Gap yo'q aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Aytib o'tilgandek do'stlar, bemalol murojaat qilaveramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yishingiz tanchmasa, nomerlar pastda qolingan va Telegram kanalimiz ham bor. Ko'rib turgan videoyingizni kommentariyasiga silkasini qoldirib qo'yganman do'stlar. Ko'k silkada chiqadi. Otamboy aka, o'tgan safar gaplashganimizda bir nimaga ham qilamiz deydik aka. Magazinga boramiz dedingiz siz bilan, to'g'rimi? Showroomga, showroomga. Hozir bu yerdan chiqib magazinga boramizda, ana gaz plitalar, panelli gazlarimizni, konditsionerlarimizni vitichkalarimiz ochiq u yoqda bordi. Mana joyimizni ko'ryapsiz-ku. Aha, mana do'stlar. Bu qishki sezon kelyapti, bu angarda sal pomeshcheniyamiz tomlarida ham nima shuning-shun bitta joyda imkon darajasi ochishdi, boshqani iloji yo'q mana ko'rdingizmi joyimizni. Mana qaysiniz televizorlarni ko'ringlar, 55 taxlab tashlagan jigarlar. 55, 75larigacha bor. Bemalol ya'ni ochanmagan narsalarimiz bor. Bemalol ko'ringlar-da. Mana mag'di ko'rsating. Mana konditsionerlarimiz qancha-qanchasini ochanmadi. Aha. Shuning uchun bemalol mana stiralkalarimiz bor. Stiralkalarimiz 10 kilo, 12 kilo, 17 kilolik boshqa tur, boshqa brendlari ham bor. 17 kiloligi ham bormi aka buni? Bor, bor. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. O'shinga. Sifatlarimiz polni ko'rasiz. Bekarga sifatlar olmayapmiz chunki har videoda sizlarga ko'rsatyapmiz. Xudo xolasa birinchi qo'l deb bekarga aytilmaydi bazasidan do'stlar. Shunday rastamoshkasidan sizlarga arzon narxda bo'lsa-bo'lsin, xalqqa bo'lsin deb qoryapmiz aka. Albatta, albatta. Nima xizmat bo'lsa, qanaqa nima bo'lsa, bemalol fikrlaringizlar bo'lsa, bironta bir mijozlarimizni bir vaqtida bir aytgan, kelishgan narsani bajarmagan bo'lsa ham kommentariyaga yozsin. Agar qanaqa fikrlari bo'lsa, bemalol yozib, yana telefon raqamlarimizga murojaat qilaveradi. Xizmatdamiz. Charchamanglar. Nima qildik? Ketordik showroomga. Ketordik bo'ldi. Do'stlar, uje yomg'ir ham yog'ibordi. Sekin xudo xolasa showroomga borib sizlarga videoni davom ettiramiz. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin akalari. Davom etamiz. Qadrdonlar, aytib o'tilgandek, sizlar bilan xudo xohlasa magazinga keldik. Ya'niki bu yerda ko'rib turganlardek, Kak Stellaj ko'rgazma ochiqlarini har xil turidan bor do'stlar. Vibri ko'pi. Endi sklabda ko'rmaganlarni mana shu yerda ko'rsatishga harakat qilamiz. Yana qaytarib o'taman, pastda nomer bor. Bemalol telefon qilasizlar, undan tashqari ko'rib turgan videoyimizni kommentariyasida ko'k yozuv bilan qaytarib o'taman. Ko'k yozuv bilan link Telegram kanalda silkasini qo'yganman. Ustiga shunday bossanglar to'g'ridan-to'g'ri Telegram kanalga kirib ketadi.
Ko'pchilik shaxsan o'zimga ham telefon qo'yaryapti. Menga emas, mana pastda nomer turibdi. 3ta nomer qo'yaman. O'sha nomerga telefon qo'yinglar. Mabodo Zaynid bo'lsa, Ajdaniya bo'lsa, sabr qilsanglar o'zlari qaytaradi yoki SMSlashadi. Aka? Da. Xo'p, aka bu yer nima endi? Bu o'zingiz gapirib tushuntirib obunachilarga xudo xolasa. Bu gazli panellarimiz. Aha. Panelli gazlarimiz. Endi ochish imkoniyati yo'q-ku. Xo'p. Mana duxovkalarimiz. Bu razilni mebel ichiga kiradigan duxovka, alohida duxovkalarimiz mana. Ko'rsanglar bo'ladi mana. Buni ochib hammasini bitta-bitta ko'rsatishni bu yerda iloji yo'q edi-da. Aha. Sklatimizda. Mana duxov, mana gazli panellarimiz bu yoqdan ham ko'rsatayman 90'lilari. 90'li gazli plitalarimiz mana italyanski sabaf. Mana vitishkalari misol uchun mana bunday qilsiz ishlaydi bu mana. Sensorlaydi. Hammasi sensorli bular. Aziz do'stlar, sensorli. Gap yo'q. Bu 90'talilardiki. Misol uchun mana shu 150 dollar. Bu qimmatroq endi. Aha. Misol uchun mana shu 150 dollar. Mana vitichkasi 160 dollar. Bunday qilsiz ishlaydi mana sensorni. Kuchayaveradi mana. Kuchayaveradi. Hammasi shundan tashdi. Akalar, keyin yana bitta narsa. Ko'pchilik mana hozir viloyatlarda, chekka-chekka tumanlarda bizda tabiiy gaz yo'q deganlarga propan gaz degan bemalol ishlatsalar bo'ladi. Mana shu turbo rejim. Tezroq ovqat pishirish maqsadida. Bularda gaz kontroli ham bor-da. Gaz kontroli. Ovqatni qaynab, suvi, choyi qaynab ketsa, o'z-o'zidan toshsa, avtomatik gaz o'chadi. Gaz kontroli esa pichkasi bor. Yoqqanda sir etib o'zi gazlar gugu chaqib yurmaydi. Gap yo'q. Misol uchun mana mashina ham ko'rsa bo'ladi, misol uchun. Mana gaz kontroli. Mana. Gaz kontrol spichka. Hop. O'z-o'zidan avtomatik o'chadi. Mana chugunliklari bor, po'lat simliklari bor. Mana bu tishkalarimizni mana 60'liklari bor, misol uchun mana ko'rsanglar bo'ladi. Sensorni ham bor, 5 sensor ham bor, knopkali, tabletkaliklarimiz bor. O yuqorida ko'rsating. Ha, do'stlar. Mana misol mashinalar 90 dollardan misol uchun. Hammasini. Mana filtrlari bor, ular ko'mirli filtr bo'ladi. Misol uchun mana bunday qilsiz ishlaydi, bunday qilsiz o'chadi mana. Bunday qilsiz yonadi. Mana ko'taraverasiz, tushiraverasiz. Svetini ruchnoy qilsangiz ham bo'ladi, bunday qilsiz o'chadi ham. Gap yo'q. Ko'mirni sen shundanmikan? Mana ko'mirli filtrlari bor, uni ko'mirli. Bu ano motorni himoya qiladi. Undan tashqari motorini o'z usti qatlamida shunday qilib tushuntirish uchun bu. Xo'p. Mana ko'mirli filtri. Mana plastmasi bemalol yuvsa bo'ladi bu. Mashinasini plastmasasini chiqarib yuvsa bo'ladi buni. Yuv yana joyiga qo'y, filtrini qoqib-qoqib qo'yib, yana ishlatiladi dashi. Ko'rsanglar mana duxovkalarimiz, mana mebel ichiga joylashadigan mikrovalnoviy pechlarimiz bor, ko'rsanglar bo'ladi. Yechi holat tasavvur uchun-da mana misol uchun mana. Ular mebel ichiga qo'yadi. Ko'pchilik hozir kuxonni mebel qilinyapti, ko'pchilik panelni gaz qo'yapti. Misol uchun bunisini betga qo'ysa, duxovkasini baytga qo'yadi. Bu yerga mikrovalnovkasini qo'ysa, uchekkaga xaladelligini qo'yadi. Xo'p. Shu qanaqa savollar bo'lsa, bemalol Telegram kanalimizga yoki telefon orqali qilsanglar, hammasini narxlarini Telegram kanalimizda price narxlari bor o'zi hammasini. I stiralka so'raganlarga, asosiy mana stiralkalarimiz Zifler. Zifler, Rulus, Immer, mana LG, Samsung. Endi hammasini ochish iloji yo'q-ku. Hammasidan bitta-bittadan qo'yib qo'yganmiz. Immer, Aiva bor. Hop. Mana ko'rsanglar bo'ladi, mana misol uchun bularni ishlatib ko'rishdi. Mana misol uchun mana 10 kilolik zifler 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 xil 15 xil rejim bor. Misol xohlagan rejimiga qo'yib yuboradi mana. Mana misol uchun mana 20 gradusda misol mana rubashka o'zi avtomatik qo'yaveradi o'zi hamma yo'g'ini. Vaqtlar mana sensorlari bor mana. Oho. Xohlaganingni qo'yaveradi mana. 8 kilolik. Hammasi inventor motor. Mana do'stlar, shok. Detskiy bolalari ham bor ekan do'stlar, mana ko'ringlar. Darja chistka baraban, barabanni ham tozalaydi. Hamma yo'g'i mana ko'rsanglar bo'ladi, ichini mana barabanlar tivit qilmaydi, katushka qilmaydi. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Shuning uchun bular mana kim qishga mana konditsioner so'raganlar 24 talik kolonnalilarimiz bor. Mana aka. Xohlasa 24 mana 12 talikdan boshlab Stenlilarda ham 12, 18, 24 talilari bor.
pilisoslarimiz mana Zifler brendida. Aha. Xohlaganlarga mana karcher bor. Karcherni ham ko'rsating. Eng büyük, juda popularni moyishilar ham, avtomoykalar ham ishlatadigan karcher pilisoslarimiz bor. Gapiyo. Hammasini qanaqa narx-navo, to'g'ri narx-navo bitta-bitta tushirgani videoyimizni minut ko'payib ketadi deb ko'pchilik qisqa-qisqa qo'yiladi. Qanaqa nima bo'lsa bir og'zim Telegram kanalimizga kiringlar. Qanaqa tushunmagan joylar bo'lsa Telegram kanaldan ma'lumot olsanglar bo'ladi. Rasa tushunmasanglar bemalol telefon qilaveringlar. Gapi. Do'stlar, nomerlarni qoldiraman. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa, bu video aytilgandek Toshkentdamiz, markazda, O'zbekiston markazi Toshkentda, lekin 12 ta viloyatga oldindan 1 so'm pul olinmasdan yetkazib berish xizmati bor. Siz Toshkentdan 1000 km uzoqda bo'lmaysizmi? Farqi yo'q akalar. Xorazmga desangiz Xorazmga, bu tomonda Andijonga qizig'i yo'q. Qoraqalpog'iston Respublikasini xohlagan rayonlariga bor. Muammo yo'q. Mahsulot uyiga yetib boradi, qo'liga oladi, keyin to'lov qiladi. Agar sutkalab turadigan mana xaladelilar borgandan keyin 10 soat, 12 soat, 7 soat turish kerak-da u. Qanchadir vaqt. Bemalol 1 sutka vaqt beraman. Tekshirib, uyga olib kirib, qo'yib, ishlatib, keyin ko'yni to'lgandan keyin to'lov qilaveradi. Xohlasin plastikdan, xohlasin naqd pulda, xohlagan to'lov usullari hammasi mavjud bizda bor. Xohlasa Rossiyadan turib ham pul o'tkazib qo'ysalar, o'zlari Rossiyada turgan bo'lsalar ham uydagilarga olib borib, o'rnatib, chiroyli qilib xizmatlarni ko'rsatadi akalar. Nomerlar pastda turibdi. Murojaat qilinglar, Telegram kanalga ham obuna bo'lsalar, u yerda sizga har kungi yangiliklar va yetkazib borgan nimamizdan, obunachilarimizdan o'z siflar ham qolgan do'stlar. Chiroyli qilib va yana qaytarib o'taman. Kommentariyaga fikrlar qoldirib qo'yinglar. Agar akamdan kimda-kim televizor olganmi yoki avtomatmi, konditsionermi, oddiy bir pilisosmi olgan bo'lsa ham albatta yozib qo'yinglar. Sizlarni fikrlar juda ham muhim. Boshqa ko'rayotgan odamlar uchun muhim do'stlar. Sizlar fikrlarga qarab ko'p narsa zakaz qilishi mumkin. Chunki bu haqiqat do'stlar. Agar kamchilik bo'lsa, kamchilikdan yozishursin. Lekin bemalol, bemalol qanaqa fikrlari bo'lsa, ijobiy, salbiy haqiqatni yozaversin. Oshirib ham yozish shart emas, kamaytirib ham. Rahmat e'tiborlar uchun. Xarid qilganlarga yana bir bor rahmat. Tanigan bilganlarga o'zlaringizni ehtiyot qilinglar akalar. Yaqin kunlarda yana xudo xolasa ko'rishamiz. Yangiliklar bisyor. Sog' bo'linglar, xizmatingizdamiz.